Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Lewandowski 300 million yevrolik shartnomani rad etdi. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski Saudiya Arabistoniga o'tishdan bosh tortdi. Jurnalist Nicolas Kiraning xabar berishicha 34 yoshli hujumchi Saudiya klubidan juda foydali taklif olgan, biroq rad javobini bergan. Manbaning ta'kidlashicha nomi oshkor etilmagan klub Lewandowskiga yiliga 100 million yevrolik maosh bilan 3 mavsumlik mehnat shartnomasi taklif qilgan. Biroq futbolchi kataloniyaliklar uchun o'yinni davom ettirish niyatida. Avvalroq Lewandowskining o'zi futbolchilik faoliyatini Barcelona tarkibida yakunlamoqchi ekanligini aytgandi. Polshalik hujumchining kataloniyaliklar bilan shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Transfer Market portali futbolchining narxini 30 million yevroga baholamoqda. Milan Lukaku'ga qiziqish bildirmoqda. O'tgan mavsumni Interda ijara asosida o'tkazgan hujumchi Romelu Lukaku Italiya chempionatida qolishi mumkin. La Gazzetta dello Sport nashri xabariga ko'ra Milan belgiyalik futbolchiga qiziqish bildirmoqda. Romeloning to'liq shartnomasiga ega bo'lgan Chelsea 30 yoshli hujumchi bilan 40 million yevro evaziga xayrlashishga rozi bo'ldi. Klub tegishli taklifni kutmoqda. O'tgan mavsumda Romelu Italiya chempionatining 25 ta o'yinida ishtirok etgan, hujumchi 10 ta gol va 6 ta golli uzatmani qayd etdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsiyentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Joao Felix Apelning 2 granta radarida. Madridning Atletico klubi hujumchisi Joao Felix Angliya Premier Ligasining 2 klubi tomonidan nishonga olingan. 2022-23 mavsumining 2 yarmida Portugaliyalik futbolchi Chelsea safida ijara asosida o'ynadi va Angliya chempionatida 4 ta gol urdi. Onda Kero nashri xabariga ko'ra Felixning xizmatlariga Tottenham va Aston Villa jamoalari qiziqish bildirmoqda. Atletico o'z hujumchisini 100 million yevroga baholamoqda. 23 yoshli hujumchining o'zi ham Atletico'da qolishni istamayapti. Futbolchining murabbiy Diego Simeone bilan munosabatlari yaxshi emas. Manba Mount Manchester United bilan allaqachon kelishib olgan. Chelsea yarim himoyachisi Mason Mount yozda Manchester Unitedning transfer maqsadlaridan biri hisoblanadi. Insider Fabrice Romanoning xabar berishicha mankunaliklar futbolchi bilan muvaffaqiyatli muzokara olib borishgan va mehnat shartnomasi tafsilotlarini allaqachon kelishib olgan. Qizilyuvistlar yarim himoyachining transfer summasini aristokratlar bilan kelishib olishlari kerak. Poytaxt klubi Mountni sotishdan 70-75 million yevro ishlab olmoqchi. Mason Chelsea akademiyasining bitiruvchisi hisoblanadi. 24 yoshli xabek o'tgan mavsum APLda 24 o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qildi. Manchester City Rice uchun kurashga qo'shildi. West Ham futbolchisi Declan Rice ushbu yozning eng katta transferlardan biri bo'lishi kutilmoqda. Arsenal uzoq vaqtlardan beri yarim himoyachini o'z tarkibiga qo'shib olishga urinmoqda, ammo klubning yuborgan ikkala taklifini ham bolg'achilar rad qildi. The Athletic nashri xabar berishicha Manchester City Rice uchun kurashga qo'shildi va tez orada ilk taklifini jo'natadi. Shaharliklar 24 yoshli ingliz uchun 75 plus 15 million funt to'lamoqchi. Fabrice Romano esa Declanni Manchester City'ga o'tishga qarshi emasligini ma'lum qildi. Shuningdek, kurashdan Arsenal chiqib ketmagan, faqatgina West Ham bilan kelishib olinsa bo'ldi. Raisning keyingi manzili aniq bo'ladi. Rasman Nacho Real bilan amaldagi shartnomasini uzaytirdi. Real himoyachisi Nacho Hernandez klubi bilan amaldagi shartnoma muddatini uzaytirdi. Endilikda ispaniyalik futbolchi 2024-yilning iyunigacha Madridlar safida to'p tepadi. Bu haqda qaymoqliklar rasman e'lon qildi. Avvalroq Nacho Realni tark etish haqida mish-mishlar tarqalgandi. Uning keyingi manzili Inter bo'lishi mumkin edi. Ammo himoyachi yana 1 yil klubda qolishga qaror qildi. Barcelona himoyachisi jamoadan ketishga yaqin turibdi. Samuel Umtiti Barcelonani tark etishga yaqin turibdi.
Deyari sport xabariga ko'ra umchisiga Lyon qiziqish bildirmoqda. Hozirda transfer bo'yicha muzokaralar yaxshi ketmoqda. Qayd etilishicha Barcelona kelishuvni amalga oshirish uchun barcha zarur shart-sharoitlarni taqdim etishga tayyor. Hatto shartnomani muddatdan oldin bekor qilish ehtimoli ham inkor etilmaydi. Umchisining Lyonga o'tishini fransuz klubi himoyachi Kasselo Lukaebani sotish kerak. Lukaeba yaqin kunlarda 30 million yevro evaziga Leipzigga o'tishi kutilmoqda. Umchisi 2022-23 mavsumni Lecce'da ijara asosida o'tkazdi va A Seriyada 25 ta o'yinda maydonga tushdi. Bernardo Silva uchun kurashda favorit jamoa nomi ma'lum bo'ldi. Manchester City yarim himoyasi Bernardo Silva joriy transfer oynasida Yevropaning boshqa top ligasiga o'tishi mumkin. Tudo Fichersiz xabariga ko'ra 28 yoshli portugaliyalikning qo'lga kiritish uchun PSG favorit hisoblanadi. Fransiya klubida Barselonadan ko'ra yarim himoyachini sotib olish imkoniyati kattaroq. Parijliklar ko'k kanonliklarga nisbatan kengroq moliyaviy imkoniyatlarga ega. Bernardo City'de 2017-yilning yozidan buyon top tepada va uning klubi bilan shartnomasi 2024-25 mavsum oxirida tugaydi. Transfer market yarim himoyachini 80 million yevroga baholamoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.